mana shu bir niyat qilamizki, avvalambor mana Dildorani, Dildoraxonni o'zi bir shijoatli ayol. Mana shu men har qayerda borsam ham, har to'y hashamlarda yoki konsertlarda bo'lishimdan qat'iy nazar shu mana shu qizimizni yuzida bir otashponand, nima alangami, nima deymiz, bir nimani ko'raman, bir debi ko'rsam ham bola kutmaymanda. Endi bizlar sezib turamizda, agar shu Samarqandda ikkita bo'lsa, yo'q uchta bo'lsa, bittasini Dildoraxon deb qo'yaman. Birinchi navbatda bizlar ahsan deyishimiz kerak, mana shunaqa qo'rqmasdan, mana shunaqa iste'dod, mana shunaqa shoularni yana undan ziyod barcha programmalar ham borda, ha avvalambor bitta Dildoraxonga bitta zo'r olqishlaringizni olaman. Man bitta narsaki, albatta qush qanoti bilan deyiladi. Ba'zi vaqtda man chiroyli gapirolmayman, umuman gapda yo'qman. Dildoraxon bilan. Lekin ba'zi vaqtda kelib qoladi-da. Men xohlardimki, mana bu yerda yer qurgan insonlarni ham o'zini agar shu mana shu ba'zi vaqtda e'tibor bersalaringizga dil bilan qurgan. Chiroyli. O'zi buni qurishda o'zi inson qanaqaligi ma'lum. Qanaqa inson bu bo'lganligi ma'lum bo'lib turibdi. Man xohlardimki mana shu yerda mana Davlatjon, ba'zi birohim mana Xo'jayin, mana Komil aka. Man xohlardimki avvalambor shu Davlatjon bu san'atni ishtiyoqmandmi nima deymiz bilamiz. Eng qashatli ixlosmandi. San'atni shaydosi va ixlosmandi. Qayerga bormasa shu san'atkorlar uchun shu jonni ayamasdan shu qani eshikdan kirib kelayotganda ham san'atkor desangiz agar uyni turini mana sizlar uchun deb qo'ygan. Mana buni man birinchi marta kelganimda Ardal aka buni birinchi navbatda san'atkorlar uchun qurdim deb manga aytdi. Bu shuni o'zi bitta katta nima bizlarga berilgan bir Davlatjon sizga, siz orqali mana Komil akamizga, oila a'zolaringizga avvalambor sihat solim deb salomatlik tilayman. Mana shu koshona deymiz, mana shu bazgoh deymiz. Iloyim faqat bazgoh, iloyim o'sha do'stlar qadam qo'yib kelaversin, mana iste'dod shoh. Iloyim mana Dildoraxon, mana shu iste'dod shohlar ko'payib borsin. Iloyim yaxshi programmamiz kam bo'lmasin, ko'p bo'lsin. Mana shu yerda to'y qashqadaroq ko'p bo'lsin. Iloyim sog' bo'ling, salomat bo'ling.